Yo, hammaga salom do'stlar, bugungi videomizda man yana ukam bilan video olamiz. Qani, let's go. Mana do'stlar, endi qora daraxtni ham chopib ko'ramiz. Salomlashib qo'y, uka. Hammaga salom. Bo'lganimi gaping? Bo'lganimi? Bo'lganimi? Nechta jonim ketdi? Ye. Astangani daraxtni cho'voramiz do'stlar. Hozir bitta narsani to'g'irlab yuboraylik. Bunaqa qilib bo'ldi. Hozir do'stlar, bir narsani to'g'irlab, do'stlar, mana to'g'irlab ham oldim. Nechta daraxt bo'ldi endi? 11 ta. Yo'q, menda endi to'rtta bo'ldi. Endi shu daraxtni oxirigacha chopib, qo'yin ovozi chiqyapti. O, mana ekan. Chopib Corporation. Uncha ko'p Minecraft o'ynamaydigan bo'lib qoldim. Albatta sizlardan kechirim so'rashga majburman. Chunki ukam bilan ko'p video chiqarmay qo'ydik. Hattoki o'zim ham survival 3-qismini chiqarmay qo'ydim. Albatta bu survival 3-qism ukam bilan. Do'stlar, menga 50 ta obunachi qilib bersanglar, albatta men do'stlarim bilan tort olib qilishim mumkin. 50 ta obunachi bo'lsam. Ya'ni tortlarni olib, 50 ta degan shamlarni olib video qo'yaman, shorts qilib. Nechta daraxt hammasi bo'ldi? Ya bilaman, ketga ishlamayapman. Bersang ham yo'qmi? Bor. Men buni oxirigacha chopaveraman. Do'stlar, buni oxirigacha chopganimdan keyin videoni yoqib yuboraman. Do'stlar, baribir buni oxirigacha chopa olmadim. Mana 3 ta qolgan ekan, baribir chopmayman. 30 ta bo'ladi menga. Ha, ovqat poqat yo'qmikin a? Mayli, endi 30 ta qora daraxtni terib olamiz. Menda даже ikkita стак bor. Qoramizda bitta кирка qilib. Qani, op, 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 men bu yog'idan ko'rib ketaman. Bu yoqda ham tosh bor edi-ku, nimaga bu yoqdan qazimading? Ey. Do'stlar, ozgina tosh yoqqandan keyin videoni yoqaman. Do'stlar, mana 60 ta taxta qilib yubordim. Bu ukam, nima qilyapsan? Fakel ushladingmi? Ha. Ko'mir topdi bu. Yetdik. Manga tushdi, qayerdan? To'xta, ko'mir olaylik, yetarlicha bor ekan hali. Ola bering. Qo'ramizda топор. Qayerga ketib qolma. Ya men bersang ham. Bu yoqqa kel, chopaylik yana. Bersam qani men? Hozir beraman. Ha. Yur, tushaylik. Qo'yib ber. Tushaylik, hali bor ekan-ku. Mayli, hozir. Ovqatlarni ham pishirib olamiz. Men pechkam bor. Pechka bor bo'lgani bilan hozir daraxtdan ketadi-ku. Daraxt esa ko'p kerak bo'ladi. Shuni o'rniga ko'mir ishlatamiz. Keyin konga tushayotgan paytimizda ko'mirdan fakel qo'yamiz. Menda уже 12 ta bo'ldi. Do'stlar, yana endi ko'p videolar chiqaramiz ukam bilan. Agar 50 ta bo'lsak, kuniga bittadanmi, ikkitadanmi video qo'yaman. Men qop-qorong'i bo'lib qoldim. Mana bu ustidan nima? Mayli, ketdik. 43 ta bo'ldi. O, oy, kechirasan, kechirasan, kechirasan. Опыт aylanib yotdi. Yoningda. Mana опыт. O'zingga ko'rinyaptimi? Опыт aylanib yotdi yoningda. Sen ham опыт aylanyapti. Yo'q, ey. Ha. O'zingga Qo'y topdimmi? Qo'lamizda лопатка o'ramizda ketamiz. Bu yoqqa kel, qo'y topdimmi? Va hozir Yugurolmay qoldimman. Chacha! Mol. Mol. Yoniga borib yuboraydi. Mana yoniga ham kelib oldik. Chacha! Chacha! Yoqqa kelma. Qani, qayerga ketdi? Mana. Ke, ovqat pishirib olamiz. Menda ko'mir ko'p, ke. Men yugurolmay qoldim. Mani ham. Bu yoqqa kel shunda. Qayerga? Tovuqni. Maniki bu. Qochib tur, maniki bu. Ol. O'ltirdim. Hozir men o'laman ochlikdan. To'xtab tur. Ikkita go'shtim bor. Kirib ber. Kirib ber, kelyapti orqamdan. To'xta. Bu yoqqa kelmadi yonimga. Men yugurolmay qoldim. Hozir o'laman men. Mani ham o'laman. Voy, yaramas. Qayerdasan? Bu yoqqa kel. Ko'rdim. Shuncha narsa portlab ketdi. Sandek. Men nima qildim? Mani ko'mirim qani? Menda faklim. Men shuncha ko'mir kovlagandim, qani shu? Tashlab yubordim. Ko'mirim qani mani? Ko'miring bormi? Ko'mirim yo'q. Bor-ku, 25 ta sol shunga. Yo'q. Ovqat pishiraylik bu. Mayli, akamsan-ku. Yugurolmay qoldim men. Men ham yugurolmay qoldim. Ne 3 soatdan beri aytasan. Rostdan. Men ham o'zimga ketdim. To'xtab tur-da, sandiqqa boramizda junni ko'paytirib yuboramiz. Menda ikkita bor. Kir sandiqqa. Nima? Qani sandiq? Nima? Yonib ketmasin. Oh, oyog'im tushdi. Qani bo'l. 1 2 3. Oldingmi? Yo'q. Menga unda telefoningni berib tur. Bo'ldi. To'xta. Sen qo'y-da. Men qilaman. Ana endi yotoqqa boramiz. Menda Uni sandiqqa kirib tur. Sandiqqa kir. Ana endi men boramiz. Bo'ldi. Yotib uxla. Pechkani yonida issiqda yotamiz. Men ham. Men bitta anangni oldim. Kotletingni men. Jinni nimaga olding? Tashlab berdim-u. Uxla. Bo'l, yuraqa. To'xta, men bir narsa ishlab yuboray. Qayoqing bor edi-ku? Ha. Ya men vertagim qani? Vertak senikimidi? Ha? Hozirda. Vertak tutsa. Ma. Qo'y Origin Corporation. Bulaqa, bulaqa. Ma. Do'stlar, ishim chiqib qolgandi. Shunga bu ketib qolganni pauza qilib. Qani mana buni. Ben. O'zi provang bormi? Yo'q. Qilsam joning ketadimi, ketmas ekan. Buni qaranglar. Qayoqqa? To'xta. Shu yoqqa tushaylik, bu yoqqa. Tushaylik shunga. To'xtab tur. Hop. Ol qayoqni. Kon topdik. Konga ketdik. Ya mana sinmayapti-ku. Qiliching bilan ur, qiliching bilan. Qilich bilan urmayman. Ketdik. U tupik ekan. Ya tupik ekan, u nimaga aytmayding ertaroq? Ya, ustingga qum tashlab yubormoqchi edim. U ovqat cho'chqa berdi. Ovqat olsana ham qayerga? Men bilmayman. Qayerga ketyapsan? Birgalikda yuraylik, hozir yo'qotib qo'y. Aka, meni top deb o'tirasan, qayerga chiqibsan? Men jungli. Jungli emas, Mowgli. Ha. Yur ketdik bu yoqqa. Jonim ketdi. Uraverma, jonim ozgina qoldi. To'xtab tur, unday bo'lsa ovqatimni pishirib yuboraman. Ikkita bo'lib qolibdi mani pechka. Mayli. Aka, kon. To'xtab tur, men ovqatlarimni pishirib yuboray. Men konga kirib ketdim. Konmi shu? Ko'mir. Mani ikki yarimta jonim bor. Hamma ovqatlarimni pishirib yuborayda. Sengami? O'zim aytgim kelib aytdim. Qoramizda. Qani mening versagim debman. Mana menikimi? Ha, yonmay turgani saniki. Menga go'sht yo'q. Men topdim. Nima topding? O'zing uni. Qani endi konga tushib ko'raylikchi. Do'stlar, men shu yerda temir topib oldim. Ana endi shunga eshikni qo'yaversam, ana bo'ldi. Ana endi bu temirlarni chopib yuboraman. Pipi, endi mana shu yerdan qo'yishim kerak. Bu yog'ida ham bor. Kon topdim, temirlar. Men ham topganman, men ham temirim bor. Sevaman. Hozir aytaman. Chiqaveraydi. Hop. Eshik ham ochilmayapti. Buncha bu eshik. Bu yoqda bitta temir qolib qo'yibdi. Oldim. Endi eshikni ham olib kerak. Oldimmi? Yo'q, olmadim. Olgandan keyin videoni ko'raman. Qani? Voy, aka, bu yoqqa yugur. Men buzilgan ana ne topdim? Nima buzilgan? Ana buchi. Tez-tez kel. Spawn pointmi? Ha, Men sani IDing qani o'zi? Orqangdaman. Ha, tagingdaman. Biz Qanaqa qilib kirding sen? Biz ketaver to'g'ringga. To'xtab tur. Hozir yoningga boraman, to'xtab tur. Yoningga hozir tushaman men. Asta tush. Bu omadni iti temir jonida chiqdi. Yana chiqdi. Mana men qara. To'xtab tur, menga hozircha temir kerak. Ho? Sen qayerdan topding buni? Bilmayman. Bu versiyada bo'lmasligi kerak aslida. Voy, bu versiyada bo'lmasligi kerak edi aslida. Ye. O'ralashib qoldim aka, yordam ber. Hozir chiqasan. Voy. Hozir o'laman. O'lmaysan. Qani, op, buda tez qolmaydi. Qani bu yerda temir bo'lishi kerak menimcha. Aka, spawn point. Qani? Mana. Ma qanaqa qilib tushding sen? Voy aka, qoch, to'la bosmasdi, qoch. Fakel qo'yib chiq. Hay aka, qanaqa buzib turibsan? Qilich bilan buz, qilich. Ha, aka bizga da ber. Qilich yo'qmi, bormi? Bizga ber. Hozir o'ldirasan, yaramas. Qoch, fakel qo'yib yuboraylik. Yo'q, qoch. Qo'yib ket, bo'lib suramiz. Pichoqsa zaharli narsa beradi. Отравление deydimi, nima deydi? Voh! Ustiga qanaqa qilib qo'yar edik? Bu. Qo'ydimmi? Yo, bunga qo'yibman. Qoch, qoch. Voy, mana ham chaqdi. Voy, yaramas. Qoch, qoch. Hozir o'laman. Hozir men ham. Qoch, buncha uzoqdan uradi bu. O'lib qolma. Bu yoqqa kel. O'lib qolma. Voy, o'rimchak. O'rimchak, o'rimchak tegma, tegma. Iltimos, tegma menga. Tegma bizga. Ur. Nima? O'lib ketdingmi? Ha. Boshqatdan kir. Voy. Qanisan aka? Men hali kirganim yo'q. Voy, boshqa zonaga kirib ketdim. Bu yoqqa ketganligi. Chiqdim endi. Mening yonimga kel. Jonim ketyapti, lekin qayerdaligimni bilmayman. Nima, yarimta jonim qoldi. Yo'q, kel mana. Endi uni umuman topa olmaymiz. Topa olamiz. Bizlar. Voy, o'zi videoni oxiriga kelganda topa olmay qoldik. Sani deb bo'ldi-da hammasi. O'rtaga lallayib chiqib yurgan. Ya, mana bu o'rimchaklar qanaqa chiqdi? Yordamlashaman hozir. Men. Ustga chiqib uryapti. Yordamlashdim. Meni uraverma aka. Ke, jang qilamizmi? O'zim jonim oz. Qo'ysangchi. Nima ketdik? Nechta joning qoldi? 2. Mana xatga ketgandik. To'xta, bu yoqqa ketgandik bizlar. Qayoqda bor ekandik, a? Ha. To'xtab tur, unda videoni o'chiraylik. 15 minut bo'lib qolibdi. Yo'q, Do'stlar, bugungi videomiz shundan iborat edi. Ukam bilan bugun survival qildik. Albatta, like va obuna bosib qo'ying. Xayr, do'stlar.